Ha, nima bo'ldi senga? Telegramga история qo'ygandim, ko'rmadingizmi? A, yo'q, ko'rmadim. Bugun pul oladigan kuningiz edi. История ga gul bilan shokolad qo'ygandim. Olib kelsangiz bo'lmasmidi? Yeb buni qara. O'yi ko'ysin shu Telegramga история qo'yishni chiqarganni. Azamat, hozir yangangga aytaman, zo'r ovqat qiladi, mazza qilib yeymiz. Usta, uylansa mazza ekan a? Hada, shuning uchun uylandasan ham. Ye, uylanish mazza adam, ha. Och, xotin, och. Ha, dadasi. A, och, kiraylik uyga. Kirmaysiz uyga. A, nimaga? Telegramga ayamni tug'ilgan kun deb история qo'ydim. Bir og'izdan tabriklamabsiz. Kirmaysiz, tamom. Azamat, aqling bo'lsa hayotga uylanma jo'ra. Siz uylangan-ku. Ustozni aytganini qil, qilganini qilma, chumong chiqadi. Ko'tar zontigingni. Restoranga ovqatlanamiz. Usta Abbos, buncha красавчик siz. Ye, rahmat, asal qiz. Azamat, isiriq tutat. Qizlar chiroyimni hasad qilibdi, ko'z tegmasin. Usta, bu apa yangam dugonasi-ku. Usta, bu yangam история ga nima deb yozibdilar? Ayollar qamoqxonasi, meni kut yozilgan. Yop eshikni. Azamat, sanmi? Nima qilyapsiz, usta, bu ko'chaga? Shashka o'ynab o'tiribman ko'chaga. Nimaga uyga kirmay ko'chaga yotibsiz? Uyga kirsam ko'chaga emas, mazorga yotgan bo'laydim hozir. Ha, bu xotinlarni uyi ko'ysin, Telegramning история si duxumni oldi, Azamat. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman doding.